Bu suratni buzib tashladimda, bu surat qaytadan 2 barobar Как раз onam hozir bansada yotdilar, licheniyadalar. Men bugunoq onam yoniga olib boraman. Buni ham Buni ko'rib battar bo'ladilar, battar xursand bo'ladilar, xudo xolasa. Men boshqacha bo'ldim. Allohning baytiga borib qaytganimda sraz rasmga tushganman. Onam bilan o'sha payti bu rasm men uchun boshqacha qadrli. 25 million so'm baholadim. Hali bunaqasi bo'lmagan o'rtoqlar. O'zini sohasida muvaffaqiyatga erishgan insonni bugun 2000 dona kubik rubiklar bugun uxlamadim. Bugun mana shu insonni portretini topsamiz, reaksiyalarini birgalikda ko'ramiz. Agar o'rtoqlar loyiham yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlash maqsadida menga obuna bo'lib, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qani loyihamiz bo'yicha surat qancha moddiy baholanadi? Birgalikda bilib olamiz. Assalomu alaykum. Salomatimisiz? Charchamayapsizmi? Shuncha kun kelaman deb oxir ishimga to'g'rilab keldingizmi? Biz o'zini sohasida muvaffaqiyatga erishgan insonlarning oldiga boryapmiz. Instagramda yozgan vaqtingizda ham juda ham xursand bo'ldim men. Mana shu loyihaga meni ham foydam tegsa deb yozganingizdan juda ham xursand bo'ldim. Bu surat hali bunaqa chizmaganman aka. Siz uchun chizdim. Bugun uxlamaganman. Bugun 2 soat uxlaganman. Sizni chizish uchun mana shu 18 soat mehnat qilganman. O'zi odatda suratlarni juda ham kichkina qilib chizaman. Bilsangiz, men bunaqa qilib kichkina qilib chizaman. Sizda bugun bu surat bir umr. O'sha siz uchun eng qimmatli sovg'a bo'lishi uchun ham mana shu suratni chizdim. Bu surat shunaqa narsa, yaqiniga kelsangiz bila olmaysiz. Uzoqlashgan saringiz surat chiqadi. Shunaqa noodatiy surat. Men yashirmayman. Ko'p sovg'alar, hadyalar olganman. Lekin haqiqatan bu hadya men kolleksiyam deydi-yu, eng qimmatbaho, eng bir bebaho narsa desak bo'ladi. Men onam bilan bu uyimni eng to'rida turadi inshaalloh. Bu siz uchun aka bugungi loyiha uchun, bugungi sonimiz uchun juda ham katta tayyorgarlik ko'rganmiz bolalar bilan. O'ylayman, hozir boshqacha hissiyot baribir. Men ichimda o'sha boshqachaman, chunki o'sha onamni o'sha suratda ko'rib o'zim ham boshqacha bo'ldim. Qaysi suratligini bildingiz-a? Da, bildim. Eng yaxshi ko'rgan suratim bu, chunki Allohning baytiga borib qaytganimda sraz rasmga tushganman. Onam bilan o'sha payti bu rasm men uchun boshqacha qadrli. 2 yil vaqt davomida oldingizga surat chizib kelmoqchi bo'lganman. Mana bugun nasib qilgan ekan. Qarang, eng yaxshi xayrli ishimizga sherik bo'lyapsiz. Biz Sanjonni 2 yil oldin men ko'rganman. Birinchi o'sha chizganlarida men hayron qolganman, chunki O'zbekistonda birinchi marta bunaqa ijodni ko'rganman. Birinchi marta bunaqa ijodni ko'rib men yozganman. Husanjon, bunaqa talant sizga Alloh bergan deb boshqacha bo'lganman, chunki bu haqiqiy talantda, bu hammani ham qo'ldan kelmaydi. Mana shuncha payt o'tib endi shunaqa o'zi hadya bilan kelaman dedilar. Mana shunaqa go'zal hadya nasib qilgan ekan. Rahmat. Bugun siz mehnatimda juda ko'p biznesmenlar moddiy baholayapti. Bugungi mehnatimni siz xohlardim moddiy ham munosib baholashingizni xohlardim. Sababiki bu qilayotgan mehnatimga, xarajatlarimga ular berayotgan pul teng bo'lib qolyapti. Uy qurilishiga yetkiza olmay qolyapman. Hozir 20 yoshda juda ham katta mas'uliyat topman. Har kuni mana shu mas'uliyat bilan uxlayman, har kuni mana shu mas'uliyat bilan uyg'onaman. Qachon bitadi, qanaqa bo'ladi uy, kimga topshiramiz degan o'y bilan mana shu ishimizga qo'ldan kelguncha siz o'zingizni qilsangiz, qilsangiz ham surat qancha moddiy baholaysiz. Umuman ehsonimiz uchun qancha moddiy pul qo'sha olasiz? Endi suratni deya olmayman. Mana shu mehnatni o'zimizni hissamizni qo'shish uchun 25 million so'm baholadim. Lekin bu suratni bahosi emas, chunki bu surat qancha baholasa ham shuncha kam. Chunki buni orqasida tinimsiz uxlamagan kunlar, haqiqiy qo'l mehnatlari, bu hazil holat emas. Shuning uchun 25 million so'm men baholadim. Yana uy qurilishi davom etishini xohlasangiz, o'zingizdan keyingi mana shu mehnatimizga arziydigan insonni aytishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz taniydigan, sizlar ham tanisinglar kerak. Turkiston suv, Tilla suv deysizlar, ko'p shunaqa taniydi. Shularning asoschisi Kamoliddin Dadajonovich borlar, ham doktor K klinikani asoschisi ustozimdek deb bilaman. Kamoliddin aka, tez kunda sizga noodatiy yana yo'nalishda ijod qilib boramiz. Albatta mehnatimizni qadrlash degan unutamiz. Tuting, biz boramiz.